Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz? U yerda ish qilyapti. Pulim yo'q edi. Mana oyoq kiyim chekash yirtib qoldi, tikib beraverasizmi? Maylimi? Yo'q, bitta akadan so'radim, unamadi nari yoqda. Qurilish ishlar deydi. Ha? Ha, domda remont qilyapmiz. Bo'ladi, tikib beravering. Mayli, tikib bersangiz. Mana ishga kelgani. Tepaga men ham beraveraman, men ham yo'llarga topmasam, bu ham ishimni o'nglab qo'yadi. Bir-biridan qolib ketmaydi. Men siz yaxshisan, siz Allohdan qaytsin, ha. Qanaqada? Ikki narsa bilan odam hamma ish olmaymiz. Bir-biriga top ham kerak, to'g'rimi? Albatta. Yashash tarzimiz faqat puldan iborat emas. Mana bu narsani yirtig'u mana. Judayam bir jirkanch holatda-da. Hozir siz kibr qilmasdan shu narsani tikib berdingiz menga. Yana bepulga. Amaki, mana bu mukofoti. Alloh rozi bo'lsin. Yo'q, yo'q, oling amaki. Men blogerman, oling. Buni bir oliy qimmatli inson berdi bizga. Shuni egasiga kibrsiz, yaxshi insonga topshiring dedi. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Ajoyib, ajoyib, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Amaki, rahmat sizga.